Assalomu alaykum. Zamondosh ko'rsatuvining bugungi aziz mehmoni O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi, Do'stlik ordeni sohibi, taniqli xattot Habibulloh Solih bo'ladilar. Studiyamizga xush kelibsiz. Salomat bo'ling. Mustaqillikning 33 yilligi oldidan davlatimiz rahbari ko'plab olimlarni, ijodkorlarni, san'atkorlarni munosib taqdirladilar. Shular qatori siz ham borsiz. Do'stlik ordeni sizga muborak bo'lsin. Qulluq yurtimiz istiqloliyat yodiyona munosabati bilan xalqaro miqyosda anjumanlar o'tyapti. Muhtaram yurtboshimizning jasoratlari tufayli butun dunyo xazinalarida saqlanib kelayotgan buyuk ajdodlarimizdan bizgacha yetib kelgan qo'l yozmalarida asl nusxasi va elektron nusxalarini yurtimizga keltirib, poytaxt markazi bo'lgan Hazrat Imom majmuasidagi O'zbekistondagi Islom sivilizatsiya markazi mahobatli binosini barpo etilyapti. 8-chi Samarqandda o'tkazilgan 8-chi kongressda juda bir 30dan oshiq mamlakatlardan 300dan ortiq anjumanda ishtirokchilari yuksak minbarlardan ham e'tirof etdi. Bu haqiqatdan ham favqulodagi voqea, tarixda hech kutilmagan voqea. Shavkat Mirziyoyevni jasoratlari bilan hammani olimlarni boshini biriktirib, bu muqaddas zamindan o'tgan allomalarni ilmiy va ma'naviy merosini olam ahliga yetkazish uchun vazifani zimmamizga yuklab qo'yganligidan birinchidan haligi juda ham mamnunmiz. Shu bilan birgalikda zimmamizda qanchalik mas'uliyatli vazifa yuklanganidan hayratdamiz. Uchinchi renessansni yaratish bo'yicha asosiy shu nima deydi, nizomlar qo'yildi, belgilab berildi vazifalar deyapsiz-da, ichingizdan hayajonlar bilan keldingiz hozir Samarqanddan, shunchaki kelmadingiz. Samarqandda o'tkazilish ham bejiz emas. Bu muqaddas zaminni o'tmishida qanchadan qancha ilohiy ta'limotlar boshdan kechirganligini ham namoyon qilinadi. Ilohiy ta'limotlar. Ilohiy ta'limotlarni bilasizki, g'arbi sharqda chorrahasida joylashgan Mavaron nahr deyiladi. Mavaron nahr degan so'z o'zbekchasiga Oryon deyiladi. Bu yerda o'tmishda bilasizki, otashparastlik, butparastlik ta'limotlari bo'lgan. Islom ta'limoti gurkirab rivojlangan. Bir asr oralig'ida Imom al-Buxoriy yurtiga aylanib ketgan. Imom Tirmiziylar, Burhonni Marg'iloniylar, Moturidiylar va boshqalar, hattoki Imom Tirmiziylarni biz bittaginasini bilamiz. Hakimi Tirmiziy va boshqalar bizni ustozlarimizdan manbalarni aytilib, ma'lumotlarni to'plab 300dan ortiq Tirmiziylar bor ekan. Mag'rib va mashriqqa dong taratgan. Nasafiylar qancha bor? Nasafiylarni qo'yavering, Samarqandiylar ham mufassirlar ham bor, muhaddislar ham. Malakiyot ilmi deysizmi, tibbiyot ilmi, Abarayhon Beruniylarda masalan qimmatbaho toshlar degan alohida to'plami bor ekan, Hindistonda yozgan ekanlar. Hayratda qolasiz. Ibn Sino bobolarimiz hattoki bu qomusiy allomalarda, to'g'ri aytasiz, musiqa borasida shunchalik asarlar yozganki, musiqa bilan aqldan ozganlarni tuzatish to'g'risida kitoblari bor. Haqida shunday. Bugungi kunda mana necha asrlardan beri butun Yevropa uyg'onishi ham sharq, the light is from east deb ular e'tirof qilgan. Albatta. Ma'rifat nuri ham esa sharqdan taraladi. Sharqdan taraladi. Ana bu gaplarni e'tirofi butun dunyodan kelgan masalan allomalar, soha mutaxassislarining peshvolari tan olyaptiki, haqiqatdan ham yana bu uyg'onish, Yevropa uyg'onish bo'lsa, bu yerda renessans degani qayta tiklanish. Haqiqatdan ham qayta tiklanishdi. Mana muhtaram yurtboshimizni jasoratlari bilan hamma jabhalarda qayta tiklanish, ayniqsa bizni soha deganimiz haligi qo'lyozmalarni dunyoga keltirishga xizmat qiladigan zahmatkash xattotlar asrlar davomida tilga olinmagan. To'g'ri. Mana bugungi kelib davlat rahbarini davlat siyosati darajasida e'tibor qaratilganligi tufayli hamma soha mutaxassislari qatorida xattotlar ham tilga olinib, mana shunaqa davlat e'tiborini ifodasi do'stlik masalan ordenlaridan juda endi buni xursandchilikni endi so'z bilan ifodalab bo'lmaydi. Alloh taoloni
Nazar rahmati markazda bo'lganligi uchun birinchi renessans ham shu yerda bo'lgan. Sobiqron bobomiz davrida ikkinchi renessans, bugungi kunda uchinchi renessansga himmat kamari mahkam bog'lashga Bashirda davlat bo'ladi. siyosati darajasida davlat rahbari hamma jabhalarda darvozalar keng ochilganligi tufayli kechagi masalan Fransiyadagi olimpiadadagi voqea butun jahon ahlini Voy, hayratda qoldirib, ko'ring, ayniqsa farzandlarimiz olgan bu oltin medallar, Diyora qizimiz, Diyora Bahodir qizimiz hamma jalollarimiz. butun olam ahlini hayratda qoldirib, To'g'ri, umidimiz ilmda ham Rayona degan qizimiz o'zbek shunday bayrog'ini bo'ldi. yuqori ko'tarib Shaxmatda ham keldi. birinchi Shunday. dunyoda qancha qancha suronli zamonlardan keyin Alloh taolo nazar rahmati markazda ekanligini hali aytib o'tdik-ku, Shu bu oqqan daryo yurtdan o'tgan oqaveradi. aziz Qarang, mustaqillik bayrami oldidan xuddi tasodifan bo'lganda ketma ket shunchalik ko'p mukofotlar bo'ldiki, jahon shunday sahnasida O'zbekistonning yuzi, O'zbekistonning qalbi shunday qaynab chiqdiki, siz aytgandek, qaynar buloq kabi. Bir tomondan farzandlarimizning mukofotlanishi, ikkinchi tomondan ilm sahnasida Samarqandda bo'lib o'tgan mana xalqaro 8-chi kongress, butun dunyoni yig'ib dunyo xazinalarini oldiga o'zbekning shu qadimiy xaritalari yo qo'lyozmalarini sochib tashladi. Siz kabi xattotlar jahon sahnasida yagona xattot sifatida e'tirof etildingiz. Yarim asrdan beri shu soha bilan shug'ullanib, yurtimizdagi yodgorlik obidalarni mingdan oshiq obyektlarni devori bitiklarini qayta tiklashga muvaffaq qilgan. Undan tashqari butun dunyo Qur'onlarini andoza nusxasini ham Alloh taolo o'zimizga shu yurtimizda saqlanishini nasib qilganligini qarang. Sizga Xalifa musharraf Usmon qildi. roziyallohu anhuni davrida kitob shaklidagi yaratilgan Qur'oni Karimni eng birinchi nusxasini Mushafi Imom deyiladi. Xalifa Usmon roziyallohu anhuni farmoni bilan amalga oshganligi uchun Mushafi Imom. Hozir hamma nashrdan chiqqan Qur'onlarni birinchi sahifasida shu andoza nusxa rasmi xatiga muvofiq bu Qur'on degan iboralar bor. Shu asl nusxasini endi mo'tabar ustozlarimizni ta'limini samarasi bo'lib hamma xat turlarini o'rganib rahmatli otamiz alohida ko'rsatma berib shu Mushafi Usmonni nusxasini ko'chirib ber degani bilan ish boshlanib bir necha nusxa ko'chirishlikka Alloh muvaffaq qildi. Shuncha kashtalaru mana bu yozuvlaru o'zi buni nima birlashtirib turadi, bu qog'ozlaru mana bu nay qalamlar nima birlashtirib turadi desa, o'zbekning tarixi, o'zbekning qalbi, o'zbekning tafakkuri, o'zbekning ilmi va yozuvi. Yozuvi, demak, yozuvning sehrgari, mo'jizakori siz, xattotsiz. Shu joyda savol bergim keladi, bolalikdan shu ilmga kirib kelishingiz qanday kechgan o'zi? Xattot kim va bu qanday keldingiz bu ilmga? Shu asrlar davomida hech kim eshitmagan sahna ortidagi mutaxassisligini biri shu xattot hisoblanadi. To'g'ri. Ko'plar ham aytadida, ko'rinmaysiz deydi, men aytaman, sahna orqasida ham odam bo'ladi deyman. Endi bugunga kelib shu vaqtgacha xattot degan so'zni o'zi statusi ham yo'q. Lekin xattotlarni mehnati samarasi tufayli bugungi kunda butun olam ahli oldida yuzimiz yorug'. Mehnatingiz tufayli. Yo'q, menga o'xshab ming minglab xattotlar o'tgan. To'g'ri. Hattoki ajdodlarimizni tinib tinchimasdan hamisha ijodkor bo'lgani uchun har qanday voqeani ijobiy qabul qilib ijodiy yondashgan deb gapiramiz. Shuning uchun turli xat degan so'zni o'zi bu vosita hisoblanadi. Yurtimizda nechta yozuvlar o'tgan? Urxun yozuvlari, Onasoy yozuvlari, Sug'di yozuvlar. Bugungi kunda yodgorlik obidalar sifat qatorida muzeylarimizda bitiklar qadimiy turkiy xoqonlar saltanati davridagi bitiklargacha bor. To'g'ri aytasiz. Lekin butun dunyo xazinalarini ilmu ma'rifat sohasini, san'at sohasida barcha jabhalarini qamragan ma'lumot Qur'on yozuvi tufayli. Qur'on yozuvi tufayli Alloh taolo Qur'oni Karimda aytadi: chin ixloslar, samimiyat bilan qilingan sa'y harakatni biz aslo zayo qilmaganmiz degan. Shuning uchun bu yurtdan o'tgan aziz avliyolarning barcha qo'lyozmalari bugungi kunda aslab turganligini yana bir yangilik bo'ldi. Kechagi kongressda arab mamlakatlari, Saudiya Arabistoni, Misr, Saltanati Ummon mamlakatlaridan kelgan, Turkiya, Indoneziya, Malezyadan kelganlarni hayratda qoldirgan bir voqea paydo bo'ldi. Bo'lsa, bir vaqtlari xorijda yurganimda bir kitobga qiziqib olib qo'ygan edim.
majmuatul vasaiq siyasiya degan fi ahdi nabaviya payg'ambarimiz vaqtidagi ijtimoiy siyosiy hujjatlar to'plami degan kitob topib qo'yganim. Yaqinda o'qib qarasam u yerda 1901-yilda bu kitob nashr qilingan ekan. Muhammad Hamidulloh degan amerikalik olim Cambridge universitetining kutubxonasini arxivi bor ekan. Arxiviga kirib Rasululloh sollallohu alayhi vasallam muborak qo'li bilan ivrit xatida, ivroniy xatda yozilgan butun dunyo xristianlari va yahudiylarga memorandum yozgan hujjatini topgan. 1941-yilda Qohirada nashr qilingan kitob hozir qo'limda turibdi. Uni ichidagi hujjatlarni o'qib qarab hayratda qoldim. Rasululloh, hattoki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'z qo'llari bilan ivroniy xatda butun dunyo xristianlari va yahudiylarga yozgan memorandum. Memorandum. Sijil deyiladi, katabahu deyiladi. Kataba hazal kitab Muhammad ibn Abdullah Rasululloh deb so'z boshlanadi. Meni bu yozuv maktublarimga deganda maktubda oxirida 33 ta sahoba biz guvoh bo'lib turdik. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ahdnomani yozayotganda biz guvoh bo'lib turdik. Hazrat Ali aytadi. Ali ibn Abi Talib aytayaptiki, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni shunchalik ilmi ma'rifat sohibi edilarki, bizni yozgan har qanday maktubimizni so'zma so'z harma har imlomizni to'g'irlab berar edilar degan so'zlarni hujjatini suratib berilgan o'sha imperatorlarga yozgan maktub. Mana shuni bilib qo'ysinlar, biz ko'pchiligimiz bilish kerak. Ba'zilar tan oladimi, tan olmaydimi, nachora. Lekin bu hujjat bu. Mana shu hozir Istanbulda Topkapı muzeyida saqlanadi buni nusxasi. Topkapı. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni 7 imperatorga yozgan maktubini internetdan topdim. Hozir papirusga shuni nusxasini ko'chirdim. Mana shundan bir nusxa. Bu manbalarda qayd qilingan Muqovqiyusga yozgan maktubdir. O'rtalarida hammasi uvadasi chiqib ketgan, lekin anov kitobda olim, amerikalik olim matnini ham bergani uchun yo'q joydagi matnlarni ham tikladim. Endi shundan xursandmanki, kechagi nimada kongressda ham arablarga saudiyalik muzeylarini rahbariga ko'rsatsam, vallohi ma samiyana biya, bu gapni eshitmaganmiz dedi. Men aytdim, yangi O'zbekistondan endi bunaqa yangiliklarni eshitaverasizlar. Buni hattoki mana nabiralarimga yuborilgan maktubni tikdilar. Muncha chiroyli. Mana qarang, payg'ambarimizni pochirki sollallohu alayhi vasallam. Buni ishonadimi kishilar, ishonmaydimi? Qur'oni Karimda juma degan sura bor. Juma surasining 2-oyatida أستعيذ بالله من الشيطان الرجيم هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين ديگن صدق الله العظيم الله تعالى أوز إلتشسنه يتوك درجة ديگه معرفات لقلب آيات لرده أقزمي تامزبه يتكزي برچه خرافتن تازلاش va yuallimuhumul kitaba yozish o'qishni savodsiz xalqqa o'rgatish va hikmatlarni ruschasiga kirishga o'z tarjima abuchayt pisaniyu i mudrosti deb tarjima qilgan yozish o'qishni o'rgatadi xalqqa avom xalqlar shu bilan ma'rifat maydoniga olib chiqadi degan oyat turibdi mana bu hujjat turibdi rasululloh alayhi vasallam muborak qo'llari bilan men hayron qolaman buncha chiroyli deb o'z qo'li bilan bunga yozgan mana bu papirusga Geraklga mana yozgan maktubni qarang Gerakldagi maktub shunday bir diplomatik aloqa biron joyda majburiy degan gap yo'q hattoki arab amirliklarini bosh bovasiga Mundir bin Savi degan nimaga amirga yozgan maktublarida Alloh taoloning bergan ma'lumoti xabariga qaraganda yurtingda masalan diniy yoki bir firqaviy ta'limotlarga ayniqsa musulmonlarga ko'p tazyiq o'tkazayotgan ekansan iloji bo'lsa ularga imkoniyat bergin kim qaysi dinda qaysi firqada qaysi oqimda bo'lsa emin erkin yashasinlar agar men shu ilohiy bergan xabarga amal qilsang saltanatingda turasan bo'lmasam tez orada saltanatingdan mosuvo bo'lasan degan maktubini ham yozib qo'ydik mana shu papirusda Heraklius, Heraklius deyiladi. Heraklni qasri bor, muzeyi bor. O'sha Gerakl haqida Geraklusga yozgan maktubda mana shunda aytganki, Geraklius Rasululloh alayhi vasallam maktubini olib, Injildagi siz haqingizda bergan ma'lumotdan xabarim bor edi. Sizdan kelgan maktub kelgandan boshim quvonchimdan ko'kka yetdi. Atrofimdagi o'sha sezirlariga boshqalarga aytsam bu gapni hazm qilisha olmadi agar amal qilishsa edi bu ilohiy ta'limotga
o'zlariga foyda bo'lardi. Nachora deganda, men iymon keltirdim, la ilaha illalloh, innaka rasululloh, Allohdan yagona iltijoim bor. Qaniydi imkoniyatim bo'lsa, yoningizga borib, xizmatingizni qilib, muborak oyoq qilingizni yuvib yursam deb imperator yozgan maktub turibdi. Demak, mana shu yerda yozilgan nomaning hozir tarjimasini bizga o'qib bermoqchi. Tarjimasini o'qiyman. Rasululloh Muhammad sallallohu alayhi vasallam muhri bilan Misr Rim imperatori Muqawqis nomiga yuborilgan maktub. O'qing. 5-chi hijriy sanani 5-chi Madina Munavvaraga hijrat qilganda 5-chi sanada imperatorlarga maktub yozib boshlagan. Fors shohi Kisroga yozgan maktubni shart yirtib otib yuborgan 3 bo'lak. U topqopida saqlanadi. Buni tikladim men. Matnni bor ekan. Payg'ambarimiz xafa bo'lib aytgan saltanatiga mana shunday parcha-parcha bo'lib ketadi deganda saltanati parcha bo'lgan. Misr imperatori Muqawqiyusga yozilgan maktubni mana shu maktubda Bismillahir Rohmanir Rohim. Allohning bandasi va uning elchisi Muhammaddan Qibtiylarning eng ulug' amiri imperator Muqawqiyusga hidoyat tarafdorlariga hamisha tinchlik bo'lsin. Ammo ba'd men sizni islom ta'limotiga da'vat etaman. Ta'limotga itoat qilganlar tinchlik va totuvlikda yashaydilar. Ushbu ta'limot bilan yurtingizda agar yo'lboshchi bo'lsangiz, Alloh taolo ajringizni 2 karra ziyoda etadi. Agar ta'limotdan yuz o'girsangiz, barcha qibtiylarning gunohi sizning zimmangizga yuklatilgan bo'ladi. Ey ahli kitobinglar, yahudiy va nasroniylar, kelinglar barchamiz yagona maqsad sari birlashaylik. Faqat Alloh taologagina qulluq qilaylik. Hech kimni unga tenglashtirib avora ham bo'lib yurmaylik. Allohdan o'zgani ilohlashtirish natijasida bir-birimiz bilan nizolashib yurmaylik. Ushbu Alloh ta'limotidagi ko'rsatmalarga amaliyotdagi mafkurangizni agar o'zgartira olsangiz, albatta bilib qo'ying, barchamiz musulmonlar jamoasiga aylangan bo'lamiz. Bu gapga chin dilingizdan ishonchingiz bilan guvohlik beravering. Muhr Muhammadun Rasululloh. Yoqamanmi, yoqmaymanmi, omonatni yetkazdim. Allohumma fashhad qad ballaghtu. Siz shu baribir arab tilini pishiq bilganingiz uchun ham Qur'oni Sharifga qaytadan yondashib, o'zingizni shu yo'q, Qur'oni Karimni arabchani bilganlar ko'p, juda ko'p. Qur'oni Karimni 7 marta ko'chirgandan keyin shunaqa bo'lib qoldim. Hozir Qur'oni Karimni ochsam, ko'zimni oldidan kinoga o'xshab o'tadi-da o'sha yerdagi gaplar. Shu xulosalarga keldingiz. Balki bu gapimni aytgin deb mo'tabar ustozlarim aytibdilar, bu har kimga munosib bo'lmagan ish. Qur'onni o'qiganda nima ko'z oldingda o'tadi, shuni yozgim, chalapula yozsang ham dedim, ja bog'bonlar bor, gap suxandonlar bor, uni chiroyli qilib epga keltirib berishi mumkin degani uchun qilib berganman endi. Ustozlar degan bitta jumlani ishlatdingiz. Ustozlaringiz kimlar endi? Ziyoddinxon ibn Eshon Boboxon ibn Abdulmajidxon muftiy hazrat, Muxtorjon Domla Abdullayev deysiz bu. Qorakalarda Ismoil Maxsum Domla Sattiyev deysizmi? Buxoroy sharifda dars bilan Qishobiddin Qorakalar, Sadriddin Qorakalar, o'g'li Habibulloh. Sadriddin Qorakalar bizga ustoz bo'lgan. Son sanog'i yo'q ustozlarimizni. Xattotlik borasida endi Buxoroy sharifda 68-yilda talabalik vaqtimizda Mirarab madrasasida Maxsubi Jimi Abdurahmon domlani uyiga borib shuni hatto mashq qilardi. Siz necha yoshda edingiz o'sha o'rganishga borganda? Talaba bo'lganimda 18 yoshda bo'lganman. Asr vaqti, ateizm vaqti 18 yoshgacha ruhoniylar maktabi qabul qilmasa. 18 yoshgacha Hazrat Imom musulmonlar idorasida Ziyoddin Qorakalarni etagini ushlab shu yerda xizmat qilgan 1-2 yil. Undan keyin qabul qilishgan. O'sha yerda 6-7 yil o'qib keyin Toshkentga ma'hadga keldik. Lekin mustaqillik bo'lgandan keyin eski yozuvlarga qayta boshladik. Endi mana shu keng yoyila boshladi. Siz ilk ustozlardan biri bo'ldingiz. Qadimgi qo'lyozmalar ochila boshladi. Baribir milliy mustaqillikni o'zimizni tilimizda va yozuvimizda ko'rdik. Baribir xorijdan kelgan baribir olimi allomalar mana shu bo'layotgan tan olib Fransiya Timuriylar uyushmasi bor ekan, asoschisi. Ha. Uning ham prezidenti ekan. Frederik xonim nima yakuniy majlisda minbarga chiqib aytdi-da bu voqealarni. Butun dunyo olimlarini bir joyga yig'ish bu har kimni qo'ldan kelmaydi. Albatta. Mirziyoyevga tashakkurlar. Bu faqat yig'ish bo'lmadi. Bu muqaddas zamindagi o'tgan allomalarning ma'naviy va ilmiy xazinalarini butun olam ahliga yetkazish uchun bizni zimmamizga vazifa yuklatib qo'ydi dedilar. To'g'ri, haqiqatdan mas'uliyat yuklandi. Ajdodlarimiz asrlar davomida muomalada bo'lgan
Mana shu Qur'on yozuvini biz arab yozuv deymiz-ku. Arabiy yozuv emas ekan bu. Shuni ham ko'pchilik eshitib qo'yish kerak ekan. Intervyuda ham aytdim. Arab amirligida shu gapni aytganimda arab amiri hayron qolgan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Kuvaytda 2 yil bo'ldimi, shu 2 yarim yil bo'ldi. O'zbekiston madaniyat haftaligi bo'ldi. 50 kishimi bordik. Keyin arab amiri Ali Husayn Aliyuho janobi oliylari kelyapti deb hamma tantanali ravishda kutib oldi. Hali Osmon opa binolarni ko'rgan. 1 kilometrlik o'shani xo'jayini. Hamma qolib meni oldimga kelyaptida unga aytyaptiki anta katabta mushafa sharifa iddata marrat dedi bir necha marta mushafni nusxa ko'chirgan odam senmisan menman dedim bizga ham qiziqarli gap bormi dedim juda to'la gaplar dedim xo'sh gapiring dedi yoshimiz bir joyga borib ko'proq gapirib yuborsak qapa olmaysizmi desam qancha gapirsangiz gapirasiz mana shular quloq soladi dedida yo bismillah men aytdim rasululloh sollallohu alayhi vasallam vaqtida musaviylar ham isaviylar ham musulmon bo'lgandan keyin har kim o'zini bilgan nabatiy saryoniy ibroniy xatda yozib boshlaydi oyatlar to'g'ri o'rtada ixtilof paydo bo'lib qolibdi hijoziy xatda yozinglar desa muso ham xudoni payg'ambari iso ham xudoni payg'ambari ha nima farqi bor desa juda katta farqi bor deb hijoziylar jizzaki bo'ladi rasul sallallohu alayhi vasallamni qabulxonasiga hammasi kirib borib so'ragan ekanda ya rasululloh gap shunaqa muammo bo'lib qoldi buni yechimini aytmasangiz bo'lmaydi deganda rasululloh sollallohu alayhi vasallamni arabcha aytyapti qoman nabiy sollallohu alayhi vasallam ahmarra vajhuhu deb boshlanadi bu ma'lumot o'rinlaridan turib juda jiddiy masalani ko'tarib kelibsizlar buni hamma bilib qo'yishi kerak vallazi ba'athani bil haqqi nabiya meni payg'ambar qilib yuborgan olloh taoloni nomi bilan qasam ichib aytamanki ma anzalallohu tabaraka va taala ala adam alayhi salotu vassalam illa 29 harfan allati taktubuna biha alquron alkarim bu qur'oni karimni yozayotgan yozuvlaringni olloh taolo 29 alifbo asosida odami safiyullohga o'rgatgan qur'onda oyat bor bal huva qur'anun majid fi lavhil mahfuz ollohni aytar so'zlari lavhil mahfuzda aynan bilisanin arabiyin mubin aynan sof arab tilida shu harflar bilan bitilgan degan oyat bor qur'onda shuning uchun buni arabcha xat demang odamlarni xati desangiz ham bo'ladi odamiy xat bu demak bu yozuv ollohning maktubi bandalariga ollohning tanlagan qur'onda oyat bor astag'firullah va min ayati ikhtilofi alsinatikum va alwanikum qaysi rangda qaysi qaddu qomatda va qaysi tilda gapirishlaringni men tasdiqlaganman hech kim til tekizmasin degan menga har kim o'z tilida murojaat qilsin degan oyat bor tilingni chaynab yutib qo'ygan bo'lsang dilingdan murojaat qil degan oyat bor tasarruan va xifyatan degan oyat bor demak chin dildan nido qilsak dilingizdan nima o'tkazsangiz xudoy taolo aytadi seni eshitadi biladi ko'radi tuproqdan yaratgan zot ichingdan nima o'tayotganini bilmaysanmi degan taborak surasida bor ala ya'lamu man xalaqa va huval latiful xabir alloh taolo ataylab shu harfni tanlagan kiril alfavitini nechta shakli bor 132 ta shakli bor lotinchada ham shuncha arabchada 19 ta shakl mana shu qo'llanmani ishlab chiqdik 19 shakl asosida bir haftani ichida qur'oni karimni o'qish yozishni o'rgatadigan qo'llanma bu muallimsiz o'rganish mumkin o'zi bemuallim vazirlar mahkamasi tasdiqlagan pasporti ham bor gologrammasi xorijga chiqishga ham ruxsat harfni yozishni mashq qiladi transkripsiyasi ham bor o'qilishi qiyin repetitorsiz uydan chiqmasdan turib qur'onni o'qish yozishlarni o'rgatadigan qo'llanma bo'lib chiqdi rangdor bolalar bop hamma bilib qo'yishi kerak bu hali taklif o'zbekistonni birinchi prezidenti islom abdug'aniyevich karimov meni chaqirib olib turib bolalarimga qanday qilib shu mumtoz yozuvni bobolarimizni yozuvini o'rgatamiz degandan keyin vazifani olganman to'g'ri aytdingiz mumtoz yozuvi mumtoz ajdodlarimizni mumtoz yozuvi to'g'ri aytasiz eski o'zbek eski yozuv demang 1300 yil qo'llangan ajdodlarimizni mumtoz yozuvi navoiylar yozgan imom buxoriylar hayotini bag'ishlagan farobiy burhoniddin mag'loniy boshqalar qanday qilib turib bu nimani ixlosni qayta tiklash mumkin faqatgina yurtboshimizni ahamiyati xattotlarni tilga olib nazarga olib turib el qatori safiga qo'shganidan quvonchimiz ko'kka yetdi demoqchiman qaysi bir xattotni asrlar davomida tilga ham olinmagan mana shunday davlat mukofotiga erishganlar safida turganimizni oyog'imiz hozir yerga tegmay
quvonchimiz ko'kka yetdi demoqchiman. Birinchi bo'lib mustaqillikda, birinchi xalq o'rganishi uchun o'sha birinchi qo'llanmalarni siz yaratdingiz. Qanday ruhiy ehtiyoj bor ediki, hech kim sizni majbur etmadi, xalq o'rgansin deb o'sha qo'llanmalarni siz yaratib berdingiz. Sizdan ta'lim olgan shogirdlar qancha yana qo'llanmalar yaratdi. 1973-yilda Abu Rayhon al-Beruniyning 1000 yillik yubileyi bo'lgan. Xo'sh. Mustaqillikdan ancha ilgari Fozil opa Sulaymanova, professor Hamid Sulaymanov meni chaqirib, balam yubileyni xattotligini aformit qil deb 150 ta Abu Rayhon Beruniy kitobining ro'yxatini yozganman, hikmat so'zlarini yozganman-u, shunda aytgan endi bitta buni bolalarimizga o'qittiradigan bir narsa ham yasa deganda mustaqil o'rganuvchilar uchun alibbo deganda Fozil opa haliga qo'l qo'ygan Botirbek Hasanov, Albek Hasanov sandalda o'tirib qo'l qo'ygan bu yaxshi qo'llanma deb. Bir tirajda 1 million chiqqan, yana bir tirajda 600 ming chiqqan, qarib 2 million yana mayda-mayda tirajda hammasi sotilgan. Hammasi sotilgan, buni sotilgan mablag'i O'zbekiston madaniyat fondi rivojlanishiga sarflansin deb qo'l qo'yganman. Sharofatda. Mana ahiylik, mana saxiylik deydi. Qur'oni Karimda Alloh taolo aytadi, meni butun yaratgan mahluqotlarim orasidagi shoh asarim inson zoti degan. To'g'ri. Suv bo'lsa simirib, tosh bo'lsa kemirib ketadigan qobiliyat, faqat buni yerga urmanglar, meni sha'nimga dog' tushadi degan. Men albar degani yaxshilik qilmasam turolmaydigan zotman. Kim mana shunday bo'lsa mening suyukli bandamga aylanadi degan. Uning uchun katta mukofotlar abadiy jannat hayotini tayyorlab qo'yganman degan. To'g'ri, insonda baribir ruhiy tarbiya bari bor-ku, inson baribir necha vodiydan o'tganda yana komil inson bo'lishi shu narsalar ham bor-ku. Yo'q, bandaga yoshligidan ham ilmni o'rgataveraman degan. Siz juda chiroyli bir tasvirlab beryapsiz. Bugungi zamonni tili bilan nima qilyapsiz? Zamondoshga mana Qur'oni Karimni meni yondashuvim bo'yicha Alloh taolaning bergan SMS orqali Demak, ilhom deymiz-ku, SMS-da ilhom. Vahiy emas, ilhom. Ilhom orqali hayron qoldim-da, haligi men Qur'oni Karimda illustratsiyalar bilan beryapman-da, tezroq tushunarli bo'lsin uchun. Qayerdan olding deydim. Men aytdim, Tavrot va Injilda yosh bolalar uchun ham bor, kattalar uchun ham bor. Hamma ichidagi bo'lgan epizodlarda illustratsiya berilgan. Qur'on ham haqligimiz deb illustratsiya bilan beryapman. Ya'ni rasmlar bilan. Olijonob insonlarning qilmishlari sifrovoy informatsion tizim asosida qayd qilinib ko'klarga ko'tariladi va ardoqlanadi degan oyat bor. Fisq fujur bilan mashg'ul bo'lganlar. To'xtang, sifrovoy sifr degan so'zni o'zingiz qo'shdingiz. Ya'ni bugun chiroyli talqinini aytib bering. Oliy janob insonlarning yurish-turishi, fikri, sa'y harakatini hammasi raqamlar tizimi asosida qayd qilinib, ko'klarga ko'tarilib, ardoqlanadi. Bu sizning tarjimangiz. Biz meni tarjimam. Arabcha. Fisq fujurlar bilan mashg'ul bo'lganlarni qilmishi ham raqamlar tizimi asosida qayd qilinib, sijjin degani kodirovka qilib qo'yiladi deb yozganman ya'ni tarjimada. Sijjin bu nimani? Do'zaxning eng chuqur. Noto'g'ri gap. Shunaqa deyish. Sijjin. Tarjimonlar shu oyatni innal abrora lafi illiyin va ma adroka ma illiyun va ammal fijjara lafi sijjin va ma adroka ma sijjin degani sijjin degani sijjin deb turmani aytadi. Sijjin deb men kodirovka qilib qo'yiladi. Buni har bir insonni taqdiri adolat mezoni asosida hal bo'lishligi uchun raqamlar tizimi asosida qayd qilingan hujjatni hech kim rad eta olmaydi. Buni raqami hali sirli raqami faqat Alloh biladi degan oyat turibdi. Farishta ham avliyo ham o'zgartira olmaydi. Biz Rumiyni o'qiganda men masalan inson lavhul mahfuzda taqdiri shunday yozib qolganda qotib qoldimi, inson qo'g'irchoq sifat dunyoga keldimi yoki u har kuni o'zgaradimi, har kuni Xudo bilan sirlashadimi, gaplashadimi, tavbalar qabul bo'lib taqdir o'zgaradimi degan savolni hamma o'ylaydi-da, to'g'risi. Hamma kambag'al bo'lsang taqdiringda yozilgan, xotirjam bo'l, sabr qil deydi. Yolg'on gap bu. Boy bo'lsang taqdirimda boy bo'lish yozilgan. Noto'g'ri gap bu. Yo'q, taqdirni qo'l bilan yaratur odam g'oyibdan kelajak baxt bir afsona deyilganda to'g'ri. Chunki Alloh taolo bizga qobiliyat bergan. Hali suv bo'lsa simirib, tosh bo'lsa kemirib ketadi degan qobiliyatni qancha qobiliyat, qancha quvvat buni taqdir desa bo'ladi. Buni ishlatgin deyapti va ko'rsatma bergan, dastur bergan.
ko'rsatmalik ko'cha qoidalarida amal qilsang najot topasan, amal qilmasang boshingga balo orttirasan degan uyog'i taqdir emas avariya qilishlik. Masalan, Rumiy ichindagi ichindadir asarida shu oddiy sodda qilib aytilganda insonni ko'nglida bir kitobdir. U har kuni yoziladi, har kuni yangi sahifalar ochiladi. Yangi va har lahzasiga qarab yangilanadi. Xuddi va har lahza yaratgandan senga nidolar keladi. Faqat sen uni anglay olsang, ko'ra olsang bas degan xabarni eshitgandan keyin men butunlay koinot haqidagi boshqa bir xabarni o'qidim, to'g'risi. Qotib qolgan bir narsa emas. Tanlovga qarab taqdiring o'zgaradi. Tamom. Shunday va yana aytiladiki, u har lahza o'zgarishi mumkin, har lahza yaralishi mumkin. Shunday. Kichkinagina bir kitobda dunyo va oxirat ma'lumotini sizlarga yetkazdik. Mukammal, biron narsani qoldirmadik ipidan ignasigacha. Fassalnahu tafsilan va laqad yassarnahu al-Qur'ona lidhikr. Har qanday aql zaif odam ham aqlaydigan ma'lumotlarni sizlarga sodda qilib mutashobih har bir buyruq buyursak, shunga munosib sizlarni atrofingda turgan muhitda misol keltirib talqin qilib izohi bilan berdik degan. Ilohiy ilmni har kim o'z tafakkuri yetgancha qabul qiladida, bu qaltis bir davrni boshdan kechirdik, bu to'g'ri yo'lga boryapmiz. Mana mustaqillik boshlab bergandan keyin siz kabi bir baribir olimlarga ruhiyatimiz muhtojda. Shu borada baribir bahs talashlar bo'lishi ham tabiiy. Bu borada o'z fikrlaringizni aytib o'tyapsiz. Men hozir bitta joyga qaytgim kelyapti. O'sha Quvaytdagi osmon o'par binolarni yaratgan sizdan shu gaplarni eshitgandan keyin qanday javob berdi shu? Suhbat davom bordi. Davomini ayting. Bizga yangilikda dedi. Aytyapsan dedi. Lavhul Mahfuzda ishlatilgan bu arabcha emas. Odam alayhissalom arabmi senga, evreymi, xristianmi yo o'zbekmi? Alloh taolo odami Safiyulloh deb qo'yibdi dedim. Sof arab tilida Lavhul Mahfuzda aytar dil so'zlarini Alloh yozgani shu harf bilan. Buni ma'no muallifi Alloh 19 ta shakl dedim. Uni birlik, o'nlik, yuzlikda ham ifodalaydi bu. Buni tartibini abjad havvas hutti ka lmn deb tarjimasini ham bergan. Buni ma'nosi bor desam, Amir, qanaqa ma'nosi bor dedi. Buni bilib qo'yish kerakda, aba degani abu otalaring deyapti Alloh taolo bizga. Abu ota to'g'ri. Jadda onalaring ko'nglini topaman deb bir ish qilib qo'ydi deyapti. Tavas bu qilmishini evaziga yer yuziga deport bo'ldi desam kulyaptida. Xuddi ihota bo'lib qoldi, o'ralashib qoldi. KLMN degani arabchasiga kalala va manna. Odam ota yer yuziga kelib mehnat va mashaqqatlarga o'ralashib qoldi. Kalala va manna safas. Sa'a odam alayhissalom fasabara. Sa'ya harakat qilib barcha mashaqqatlarga sabr bardosh qilib QRCT degani arabchasiga qarashat deyiladi. Qarashat degani hayotda uchraydigan barcha to'siqlar degani. Nima qildi? Safas sabr bardosh bilan to'siqlarni mardonavor yengib o'tdi. Taxhaz axada sana robbil olamin. Odam alayhissalom Alloh taolaning ishonchini oqladi. Natijada dodaq ziyo topdi, zafar topdi, g'inoga erishdi degan ma'no ham bor. Biz ota bobomiz buni Abarayxon Beruniy usturlov asboblarida ham gradustlarda hammasi harf bilan berilgan. Mushofda oyatlarini sonini ham harf bilan men berdi desam buni eshitmagan ekanman. Endi eshitasiz yangi O'zbekistondan dedim. Televideniya rahbarini chaqirdida butun arablarga ertalabki nonushtaga domlani gapini yetkazdi. Onangizga tabiiy yaxshi farzandsiz. Onangiz haqida eslang, ayni o'rinda onangiz qanaqa ayol edilar? Otamizni mehmonxonasi shu katta zaldan ham katta edi. Juma namoz uchun butun rayonni tog'dan bog'dan hamma keladi. Shaharga keladi endi. Xudo rahmatli endi qayt desa undan beter odam ko'p keladi. Onam rahmatlikdi, umri qozonda ovqat pishirish bilan o'tib ketganini ko'z oldimda. Kechayu kunduz bilan ovqat bilan o'tib ketdi. Otangiz qaysi xarakteringiz shakllanishiga yordam bergan? Xattot bo'lishimga asosiy otam dars bergan. Qanday? Madrasada o'qiganimda 2 yil o'qiganimda nechi qancha ilm olding deganda ikkita obshtetratni ko'rsatsam shu ham ilm bo'ldimi deb otib yuborgan obshtetratni. Umumiy daftar muncha 96 varaqlik bo'lardi. 48 bet bo'lardi. 48. Kam ekanda o'zi ham. 48 bet bo'lardi. Keyin madrasadan shuni olib keldingizmi, bor yo'qmi? 2 yilda 2 daftar o'qidim, bo'lmaydi degan. Haydab yuborgan kanikulda. Bor Buxoroga degan. Turizm bormi? Bor. Chet ellik bo'lib keladi. O'sha turistlar bunda olib yuradiganlar katta ustoz. O'sha qaysi obyektga borib nimani gapirsa, shuni bilsang, menga aytib bersang, men qilib olaman degan. To'g'ri va qadam joylariga olib borgansizlar. Ha? Kanikulda ham o'sha yerda olim bo'lsin deganlar, yaxshi inson ekanlar. Buxoro sharifni qadimiy zamondagi oliy maktablarini bitirib kelgan buvamizni. Ha.
Mana bu yoqda gap. Hisor beyligiga qozi qalon qilib jo'natgan. Hisor beyligidagi Muhammadiy, Sherxon bey, Domla Ali Mardonlar bobolarimizda 10-chi sinf bitirishim bilan Tretyakovsk galereyasining talantlar guruhiga qabul bo'lganman-da. Hisobimni yaxshi ko'rardim. Chizarmidingiz? Ustozim jo'natgan, keyin qog'oz kelgan. Stipendiyasi bor. Bemalol kel deganda otam aytgan, bola to'xta. Oldin men otalarimdan qolgan bir tom kitobni asrab qoldik, o'qiy olmayman. Atag'on bo'ldi, urush bo'ldi, boshqa bo'ldi. Arman bo'lib o'lmayin. Shu ilmni o'rganasan, Buxoroga borib. Artist bo'lasanmi, xudoshlik bo'lasanmi, marhamat degan. Birdan to'xtatib, sizni madrasaga jo'natgan. Keyin qanoat qilmagan. Ha. Keyin aytganki, menga ko'rsatma amaliy ish kerak degan. Ota qanaqa amaliy bo'lsa desa, nechta maqbara, nechta madrasa, nechta qabr bo'lsa, shundagi yozuvlarni protirka qilib olib kel menga degan. Qachon borsam uyga, uyni, mehmonxonani, devorni hammasiga Ulug'bekku, boshqa madrasayu, katta yozuvlarini hammasi butunlarini osib qo'yadi-da, kelgan mehmonlarga gapirib berardilar-da. U nimaga kerak edi? Mening restaurator bo'lishligimga otam haqiqat maktabini o'qigan ekanman. Madrasani bitirib kelgandan keyin O'zbek restauratsiya tashkiloti bor. UZNPIR degani O'zbekiston Navushniy Proyektni instituti restauratsiyada SSSR bo'yicha yagona spetsialist 75-yilda. Labixovuz birinchi obyekt meni ishim. Qolgani 10-15%. Madrasasi ham shunaqa. Ulug'bek madrasasi ham. Minoran tagida umuman yozuv yo'q. Hozir qarasa bu butun. Samarqandda tillakorining ichi tishi meniki. Bibi xonimda hamma yozuvlar meniki. Go'rimirdi ham ichi emas, tashqarisidagi yozuvlar beriki. Abduberun, Xo'ja Abdudaron, Imom Buxoriy. Xo'ja Hirar Vali kompleksida madrasa bor, Nodir Devon Bey, o'zim Xo'ja O'zimbek. Hammasini to'ldirib tashlaganman, energiyam ko'p edi vaqt. To'xtang, Esir davrida sho'rlab ketgan, og'orlari to'kilib ketgan madrasa va masjidlarni qayta tiklashda va ularni yozuvlarini joy-joyiga qo'yishda hammasiga o'zingiz bosh-qosh bo'lgansizmi? Restauratsiyada yo'qolib ketgan joy ko'zimga ko'rinadigan bo'lib qolganda, shuning uchun Xudoyorxonni arkidagi yozuv qarang qanday chiroyli. Bitta savolga javob bering. Nima uchun bizni ajdodlarimiz kashtalarga tikkan, mana bunday qog'ozlarga, hamma narsaga tikkan, lekin nima uchun aynan obidalarimizga bir ulkan kitoblar qilib mana shularni bitgan? Sababi nima? Baribir bir islomiy davlat bo'lganmiz-ku, hammamiz ichimizda o'sha bor. Kelajak avlodni ta'lim tarbiyasini g'amxo'rligining ifodasi bu. To'g'ri aytasiz, ha. Beshikda borayotgan bolaga men haligi xalq amali san'atidagi bir maqolam bor. Ha, kashtalardagi bitiklar degan. Chaqaloqdan Alloh yo Alloh bolam, Alloh deb Alloh so'zini singdirgan beshikda. To'g'ri, onalar. Patologga qarayotgandan bilasizmi foydalangan. Kitoblarga muhabbat uyg'otish uchun patologlarni javon kitoblarni javoniga o'xshatib vasvachib qo'yishgan. Qizil, ko'k, har xil ranglarda bo'yab chiqishgan ustunlarini. Shundaymi? Soni bor ularda. 9ta. 11ta. 9'da 32'de. Tok. Nima uchun? Alloma Faxriddin Roziyning 32 tom tafsiri var. Ha. Asqalani hadislarni to'plami 11'de. Shuning uchun kim qaysi ixlosi bo'lsa, bolam meni, bolalarim shu hadisga mehr uyg'ansin deb patologiyaga 11talik, chunali yoki 9talik tafsirlarni. Haligi shiftidagi o'sha nima deydi, ustunlar. Bola shunday qilib erta kech qarab yotadi, vasa cho'pga. Keyin tatapoya bo'lib buvasini yonida taxlab qo'ygan kitobni ko'rib, tabba kitobni tortib olib, ber desa yig'lasa, qo'ylar, qo'chqorlar so'yib ziyofat qilgan bolamga kitobga mehr uyg'ota oldim. Mana tarbiya. Donishmandan so'rabdilar. Dunyoda musibatlar bo'ladi. Hech chidab bo'lmaydigan musibat bormi deganda, donishmand ilmsizlikdan og'ir musibat yo'q degan. Jaholat. Imom Buxoriy bobomiz ham ataylab, najot faqat ilmda bolalarim deb o'tib ketgan. To'g'ri aytasiz. Bugun yurtboshimiz, davlat rahbari ham faqat ilmga butun davlat iqtisodiyotini ayamasdan nechta bitta, ikkita universitet bo'ladi. Hozir 100dan oshib ketdi universitetlar. Yo'q, bilasizmi? Maktablar aytmaysizmi? Faxrlanishga arziydigan holat. Yagona iltimosimiz olijanob insonlar bilan birga yashashda hammamizga nasib qilsin, yurtimiz obod bo'lsin. Mana shu qo'lingizdagi nay qalamni hozir ko'rgim kelyapti-da, boyatdan beri ko'zim pirpiryapti. Shunday, shunday. Mana shu nay qalam bu. Nima o'zi deng? Ha, nima o'zi? Shuni so'ramoqchiman. Bu qalam bizni Imom Buxoriy bobomizni poyidan o'sib chiqqan qamish deyman. Ganzalika Klavixo bor-ku, o'z xotirasida yozgan. Sohib Qur'on Amir Temur buvani sekretarlar siyohga botirmay yozganiga hayratda qoldim degan o'z xotirasida. Keyin ustadan sirini o'rganib oldim degan. Ipak tollarini to'ldirar ekanda, ha, ichiga bu yoqqa saqich bekitib qo'yib saqichdi.
Jivachkani bekitib qo'yib, siyohda shpris bilan quyib, bemalol yozib 700 yil muqaddam bobolarimiz flomaster ishlatgan. Flomasterni avtoruchkami? Undan oldin avtoruchka paydo bo'lganda, to'g'ri? Avtoruchka bo'lganda, avtoruchka. Keyin flomasterga aylandi. Keyin flomasterga aylangan. To'g'ri, qoyil. Mana kashshoqlar asli shu yerdan. Bobomiz 700 yil, 700 yil oldin bobolarimiz avtoruchkada yozgan. To'g'ri. Qamishni avtoruchka qilib Imom Buxoriy bobomizni poydamiz chiqqan qamish deb arablarga aytsam. Aytganingizdek, yana bir narsa ro'y berdi. O'shani ayting. Hayron bo'ldi, bu qamishning shu darchalari bor ekan debdi. Keyin nima qildingiz? Hatto odam birov bilan gaplashmaydi. Issiqjon zerikadi dedim. Gaplashmagandan keyin hovurdan tushish uchun mana shu puflab bu bilan har qanday ohangrabo kuylar chaladi deb haligi arablarni badaviylar, cho'ponlar chaladigan nima chalsam hamma qarsak chaldi-da demoqchi. Chaldingizmi? Chalib bering. Mana bittasi ingichka ekan. Bunisi ingichka ovoz chiqaradi. Ko'rdingizmi? Qanday yaxshi bu. Mana ruhning tilida bariton. Chuldan karvonlar kelyapti. Musiqani tili baribir boshqa narsada. Mana bu mushaf ko'chirganman shu qalam bilan. Mushaf degan so'z bor-ku, Xalifa Usmonning mushafini bir necha bor musa ko'chirganman. Razmerini qayerdan topding desam, qadimiy manbalardan Mustafa Tarablisi degan bir xattot o'tgan. O'tgan asrlarda. Shuni manbasidan topib qoldim-da, payg'ambarimiz vaqtida karvon yo'llarida qaysi manzilda quduq bor, qayerda masalan qonarg'a bor, hammasini devorda xarsang toshlarni betiga yozilsin, lekin yozuv 24 ta otni qili qalinligida yozilsin. Hozir lozinkalar 24 mm-ku. Ha. Eradan oldi 24 mm-ni yana o'tgan karvon boshi o'qib, shunga qarab yo'l topsin degan so'z. Kabatullarını devarıge asıp koyuluyor. Hikmet sözü üçten biri de yazısı. Sus degen söz var ya, sus hatı degeni. Ha. O şey namdan payda olup koyuyor. Hatı şikasta degen bulaman halege. Ya harflerin dümünü eylendirip, eylendirip yazılar şikasta hatı. Ha doğru. Bunu bulamaz. Yani yine katam kaşf boştu Allah ilham vergen. 99. yılda siz yarattingiz 20. asr unvonini berishdi de Zuhruf deb yazdım. Hat Zuhruf. Nakşi Nigarlar Alibası deb yazdım. Muvajjid tarzi jadid tilxatdir arabiy degan unvon berishdi. Arab xatiga yangi tarz kiritgan odam 18. asrda Najmiddin Kobuliy olgan ekan. 19 yo'q, 20 begona bo'lmadi o'zimizda. Sandiqlarimiz bor-ku? Ha. Sandiqlarimizning naqshida Alloh haq, Alloh haq deb yozib qo'yilgan. O'rtada haq. Qarang, haq. Unga ishonaman, chunki u islimiy bir gulga o'xshatib yozadi. Nega islimiy degan so'z qo'ygan? Qur'on harflarini naqshnigorga aylantirib yuborganini bu islomiy bezak degan so'z paydo bo'lgan. Alloh haq degan atrofida yo hay yo hay deb yozilgan. Jaynamozlarda Ka'ba deb yozilgan. Xonatlarga xon deb yozilgan. Malikalarga shohi, onaxonlarga nomasham atlas yozuv ular hammasi. Haliga Arab ajamlar bilmaydi. Duplarning bir chetiga xuddi mana shunday yozishlarni siz olim sifatida isbotlab bergan bo'lsangiz, men yoshligimda turib o'sha buvim tikkan kashtalarga shu so'zlarni qo'shilishib yozganman va bunga aminman, ishonaman. Belbog'larning chekkasida to'lqin bor-ku. 1 2 3 bu S aylana u. Suv, suv, suv. Hayotimiz suvdek tiniq bo'lsin. Burchagida gul beradi-ku gulchagiga. Ichi tishi. Hayotimiz ichi tishi. Gulday shodon quvonchga to'lsin. Pastiga nima deb yozilgan? Bunday 69 ga o'xshagan shakl bor. Bu vafo degan so'z. Piyolada mana. Mana bu R harfi hisoblanadi. Mana. Ha. Mana bu bunday qilib, bunday qilsa I. Alif, mana bu Lam, Lam, He. Tashdid, tashdidni bunday aylantirib qo'ygan. Shunda Alloh Robbim Alloh bergan ne'mat lagan piyolalarda. Sandiqlarda Alloh haq doppini mana bizni qalampir deb qalampirni boshib ko'tarib yuradi, mantiqqa zid narsa emasmi? Demak, noto'g'ri e'tirozingiz bor. Bu bizni ota bobolarimiz, ajdodlarimiz. Haligi nima butparast bo'lgan? In yan kecha va kunduz. Nasimxon Rahmonovning doktor dissertatsiyasining rasmini hammasi men chizib berganman-da. Eramizdan 1000 yil muqaddam tarix kitoblari bor. Turkiy xoqonliklar saltanati degan
Nasimxon Rahmonovning doktorlik dissertatsiyasi bu. 1978-yilni rasmlarini men chizib berganman-da o'sha. Issiqko'lning shimoliy tomonida Pektograf shahri bor. Bitiktoshlar shahri deydi. O'sha yerda to'rtta o'tovni chizib qo'ygan Urxun yozuvida to'rtta o'tovni chizib tagiga to'rtovlan tugal bo'lsa osmondagini endiradi, oltovlan ola bo'lsa og'zidagini oldiradi deb qo'ygan. Uni tepasida yorug'likni qo'ygan. Inyanda yorug'ligi kecha va kunduzni kechasini olib tashaganda mana boshimdagi yorug'lik yan bor-ku, yorug'lik. Osmonimiz musaffo bo'lsin degan simvolika bu. Do'ppimizda. Do'ppimiz mana bu to'rtta xonadan degan to'rtlik tugallik degan so'z. To'g'ri. Keyingi vaqtdagi Toshkent Marlon do'ppilarida bitta nuqta onasi bor, ikki nuqtasi otasi bor, nuqtasi bo'lmasa yetim degan a'lochi qobiliyatli bolalarni kontraktdan cho'ntagiga tashlab ketishga ilgari. Tushunarlimi? Mana bu ramzlar berilgan, belgilar qo'yilgan. Logogramma jamiyat qancha taraqqi etsa, imo ishora va logogramma ko'cha qoidalari informatika olami logogrammasiz bir qadam yura olmaysiz-ku. Bu yetuk madaniyatli metin qal'ali jangovar xalqlar yashaydigan mintaqa deb eridan oldin tan olingan yurt. Shuning uchun o'sha ajdodlarimiz naqshga aylantirib yuborgan dedim-ku, belbog'larda suv suv suv, vafo vafo vafo, jaynamozda Ka'ba Ka'ba naqshlari, onaxonlarga haligi nomashamatlar, xonatlar degan hammasi yozuv. Mana shu naqsh berilgan ilm nur dilga surur degan naqsh bor Ulug'bek madrasasida. Go'rimir shohizimdada albaqa ulillah vahdahu duoi tilovat yozilgan. Masjid bor Bibixonimda. Ajjilu bis salat qabla al fawt deb bir chaqirimni o'qisiz bo'ladigan naqshlar bor. Buni endi biladigan zamon keldida, imkoniyat eshigi ochildi. Yangi O'zbekistonda hozir bilish kerak, hamma katta kichik demoqchiman. To'g'ri ustoz, kecha ajoyib bir she'r o'qidingiz. Nihoyatda chiroyli talqinlar, tashbihlar bor ekan dedim. Kimniki o'zi u? Shu hali bekorchilikdan xat qoralanganman-da, o'tirib olib. Demak, she'r muallifi ham o'zingiz. Qoyi. Masalan, nay qalam nolasi deb sallohu qo'ygan edim. Sen xattotsan deyishdi, bitiklar nolasi desang yaxshi bo'ladi degan uchun bitiklar nolasin eshit ey o'g'lon. Bitiklar nolasin eshit ey o'g'lon, endi qo'lyozmalar. To'g'ri. Asrlar qa'ridan mungli bu sado. Avlodlar baxti deb chorlaydi mudom, ajdodlar dil so'zi nido, iltijo. Ma'naviy meroslar bizga bitmas kon. Nazardan chetlandi, lek so'nmadi umid. Armonlar ushalib bugun yaraldi imkon, taqdir jilovin tutdi hur O'zbekiston. Rahmat, ofarin. Umringiz uzoq bo'lsin, tani joningiz sog' bo'lsin. Bu zamondosh edi. Ko'rsatuvimizning bugungi aziz mehmoni O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi, Do'stlik ordeni sohibi, taniqli xattot Habibulloh Solih bo'ldilar. Xayr, sog' bo'ling.